Assalomu alaykum. Va alaykum Keling, aka, assalom. Nima xizmat? Ofis uchun ковролан ko'ryotgandik. Marhamat, keling, bu yoqda ковролан larimiz. Aka, bizada ковролан lar uchun assortiment juda ham katta, lekin men o'zim tavsiya beradigan uch xil sifat bor. Bularni nomi Delta, Opera va Berber deb nomlanadi. Bulardan eni 4 metr deysizmi, 3,5 metr deysizmi, 3 metr deysizmi, barcha o'lchamlari bor. Nimaga bularni tavsiya qilyapman? Bu uchalovida orqasi maxsus qoplama bilan qoplangan bo'ladi, zax o'tkazmaydi. Keyin bularni narxi arzon, lekin narxi arzon bo'lgani bilan ofisingizda uzoq yillar xizmat qiladi. Yana bularni afzallik tomonlaridan bittasi, ofisda oyoq kiyimingizni yechmasdan ustida bemalol oyoq kiyim bilan yuraverasiz. Sinovdan o'tgan, juda ham sifatli narsa hisoblanadi. Menga sifati yoqdi. Bularni kvadrat metri nechi puldan qilib berasiz? Ho'p, Delta ковролан imiz kvadratini 50 ming so'mdan, Opera va Berber ковролан larimiz kvadratini 55 ming so'mdan qilib beramiz. Siz aytayotgan narx boshqa joylarga qaraganda ancha arzon chiqyapti. Mabodo agar ko'proq miqdorda oladigan bo'lsak, yana ham chegirma qilib berasizmi? Albatta, объем ga qarab narxlarni yana ham kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Arzon chiqayotganini sababi, biza SAK kompaniyasini rasmiy dileri hisoblanamiz. Bizadagi barcha mahsulotlar ko'chaga qaraganda ancha arzon narxda sotiladi. Bizani do'kondan nafaqat ofis uchun, balki to'yxona, bog'cha va xonadonlar uchun ham keng turdagi sifatli ковролан larni topishinglar mumkin bo'ladi. Kimga shunaqa sifatli va arzon ковролан lar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilsanglar bo'ladi.